Ne bugünkü dersimizde biz sizler bence jQuery kütüphanesinde mavcut bugün keng foydalaniladigan yana bir jQuery qo'shimcha elementlarini ko'ramiz. Demek bu narsa jQuery UI hisoblanadi. Ya'ni bu foydalanuvchi web interfeysini hosil qilishga mo'ljallangan jQuery qismi hisoblanadi. jQuery UI demek ana şu jQuery'de oza yordamıyla kurulgan jQuery asosida işliydi ve foydalanuvchi interfeys yani web sahifada saytni foydalanuvchi kısmı yani eğer siz har xil tizimlarda yaratganingizda yoki sayt qilgan paytingizda foydalaniladigan demak maxsus tushunchalarni berib o'tadi. jQuery UI demek asosiy ikkita katta bo'limdan iborat bo'ladi. Bular interaktiv holatlari hamda jQuery widgetlari. Demak, UI'dan qanday qilib foydalanish kerak? U bizga nimalarni va'da qiladi degan savollarga bugun qisqacha javob berishga va ular yordamida web sahifada turli xil o'sha saytni ko'rinishini, endi sayt ko'rinishi deganda buni haligi header, body'si va hokazosi emas, balki o'sha saytda asosiy content qismini boshqarishda foydalanuvchi ishlatadigan elementlar. Masalan, o'sha tugmalar deymizmi, yoki menyular deymizmi, dialog oynalari, yo bo'lmasa formani elementlarida o'sha kun bilan ishlashga mo'ljallangan xususiyatlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana download qilamiz. Download qilinayotgan paytda jQuery demak bu 12 versiyani tavsiya qilinyapti. Hamma elementlarini to'liq qamrab olgan holatda buni endi temasi bor, har xil stillari, narsalar bor. Biz shuni bazasi bilan foydalanganimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Demak, mana jQuery UI ko'chirildi. Biz jQuery UI'dan foydalanishimiz uchun quruq jQuery UI'ni o'zi bizga hech qanaqa nima bermaydi. Foyda vermeyin. Biz jQuery UI'ni albatta o'sha o'zimiz bilgan, o'zimiz foydalanayotgan jQuery bilan birgalikda buni ishlashimiz kerak bo'ladi. jQuery UI kutubxonasi o'z-o'zidan mana papkani arxivdan chiqarib dokumentatsiyasi bilan demak tanishib boradigan bo'lsak, bu narsa oddiy example page mana mumkin akardioni bo'ladi, autocomplete bo'ladi, ya'ni mana shunaqangi tipda jQuery'ni o'zini qator parametrlari, xususiyatlari demak mana mavjud bo'ladi. To'rtta har bir tipga kelganda bootstrapda bu narsa juda ham keng foydalanilgan mana ko'rish mumkin. Bunda mana o'zining ikonkalari, o'zining demak stillari va hokazo tushunchalari bor. Biz ana shu tushunchalarni bevosita loyihada ishlatishimiz va ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Qanday qilib ishlatamiz? Ishlatish juda ham oddiy. Demak, jQuery'ning ichidan siz uchun kerak bo'ladigan jQuery UI, CSS hamda JS fayllarni ko'chirib olasiz. I agar sizga zarurat bo'lsa, mana image papkasini tashlab qo'yasiz. Chunki image papkasida o'sha nimani elementlarni ikonkalari joylashgan bo'ladi. jQuery turibdi endi bizdagi jQuery bor, shuning uchun jQuery'ga alohida o'rnatishni lozim deb topmayapti. Va bevosita dokumentatsiyani chaqirish shart emas. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu ikkita asosiy fayl CSS hamda JavaScript bo'limlarini demak loyiha uchun ko'chirib olishimiz mumkin bo'ladi. Loyihani amalga oshirayotgan paytda biz HTML sahifada bevosita buni UI'dan foydalanishimiz uchun demak birinchi asosiy talablardan biri bu ularni demak ulash, bog'lash, ketma ketligi hisoblanadi. UI'ni demak ulash ketma ketligi hammamizga ma'lum bo'lgan tarzda amalga oshiriladi. Birinchi bo'lib o'z-o'zidan CSS bog'lanadi. Chunki CSS bog'lanmaydigan bo'lsa o'sha UI'da chiqadigan interfeyslarni ma'lum bir ko'rinishlari mutlaqo boshqacha bo'lib ketib qoladi. JavaScript demak elementlarda birinchi bo'lib turib albatta jQuery ulanadi, chunki bu jQuery siz ishlay olmaydigan kutubxonalar turkumiga kiradi. Ikkinchi bo'lib esa demak yuqorida aytilgandek jQuery UI
JavaScript fayllari bog'lanadi. Mana shu fayllar demak bog'lanishi natijasida siz sahifani erinmasdan ochib, misol uchun UI'da ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar demak sizda hech qanaqangi xatolik bermasa, mana konsol bo'limimizda demak biz ulashlarni to'g'ri holatlarda amalga oshiribmiz. Endi buni tekshirib olish uchun nima qilish kerak? Tekshirib olish uchun juda ham oddiy. Bitta input type text qilaman, name'ini biror narsani qo'yaman, va bitta ID beraman, misol uchun vaqt degan. Va UI'da nima biz o'sha script tag orqali uydagi elementlarni yozib qo'yamiz. Ya'ni function yozamiz, xuddi function va mana shu functionimizda demak vaqtni date speaker nomli funksiyasini demak ishga qo'yamiz. Demak buni funksiyani ishga qo'yganimizdan keyin mana ko'rib turibsizlar mana narsa chiqadi. Ya'ni bu diqqat bilan qarab turadigan bo'lsak, mana shu jQuery UI ni bizga demak berayotgan imkoniyati vazmozlikda hisoblanadi. Ya'ni biz o'sha holatda masalan to'g'ri input type date degan narsa bor. Input type date siz bemalol nima qilib ishlatib ketsangiz bo'laveradi. Ya'ni input type date ishlaydi, lekin input type date ham ma'lum bir browser versiyalarida ishlashga ruxsat kabi bo'lib berilmaydi. Masalan, Opera, Chrome'larda ayrim eskiroq versiyalarda bular to'liq chiqmay qoladi. Oddiy input ko'rinishida chiqib qoladi. Bu narsa esa har qanaqangi holatda, har qanaqangi ko'rinishda demak sizga imkoniyat taqdim qilib beradi. Endi qisqacha nazariyaga to'xtaladigan bo'lsak, bu qanday tarzish keladi? Bu o'rtoqlar masalan jQuery'ni o'zida masalan mana UI'ni ulamasdan mana bu yo'lni bersam, ulamasdan turadi. Xatolik ham ana. Xatolik mana date picker degan funksiya yo'q degan narsa. Ya'ni date picker degan funksiya jQuery UI'da yo'q, jQuery'ni toza o'zida yo'q. Endi mana shu user interface degan alohida kutubxona tashkil qilib turib kimga kerak bo'lsa bu kutubxonani jQuery'ga qo'shimcha holatda ulab oladida mana shu ulangan kutubxonani ichidan o'zi uchun kerakli bo'lgan instrumentlarni ishlatishi ulardan foydalanishi mumkin bo'ladi. Ya'ni biz foydalanayotgan mana bu date picker degan funksiya UIJS ichida nima qilingan? E'lon qilingan, tartib belgilangan. Biroq oddiy jQuery qoidalari bo'yicha ishlashi, foydalanishi mumkin bo'lgan holatlar hisoblanadi. Xo'p, UI'da o'rganish uchun eng yaxshi dokumentatsiya bu o'zi hamma nimani o'zida ham bu albatta shu nimani o'zi. Misol uchun biz mana date picker'da o'rganyapmiz widgetni. Widgetni o'rganishda demak mana bu holatda. Xo'p, mana endi mana shuni turli xil ko'rinishlari ham mavjud. Bu ko'rinishlardan birinchisi ko'rib turibsizki, o'sha animatsiyada qandaydir animatsiyalarni tanlab, mana ko'rinishda blink animatsiya qo'yib kelyapti. Mana bu yerda uni chiqishi, yo'qolishi uchun qandaydir holatdagi animatsiyalar, masalan, slide. Buni va hokazo chiqishi. Dating azimat, masalan, mana holatni bersak, bu holat bo'ldi. Mana mana har xil tipdagi mana tayda tugmalar to'plamini qo'yishi yo bo'lmasa oddiy holatda o'zini mana ko'rsatib turishi va hokazo demak mana har xil versiyalar demak ko'rinishlar beriladi. Mana display mantenier, ya'ni mana joydan siz hali o'tib yotmaysizda 2012-ga mana oyga deb bevosita tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Multiple birinchi oy va keyingi oyni ma'lumot qismini ko'rsatib va biz uchun keraklilardan bittasi mana format date. Format date mana ko'rishingiz mumkin. Hozir bizda mana tanlaydigan bo'lsak, format sal boshqacharoq chiqyapti. Ya'ni birinchi nima chiqyapti? Oy chiqyapti, keyin kun, keyin yil ko'rinishi chiqyapti. Buni qanday amalga oshiriladi? Buni demak amalga oshirish uchun date pickerda mana option degan xususiyatiga o'tyapmiz. Mana shu option degan xususiyatda date format degan demak qiymatni berib ketishimiz kerak. Demak, date picker deyapmiz. Mana shu funksiyani ichiga demak parametrlarni berib ketyapmiz. Option harflar registriga juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak. Date format endi bizga misol uchun kerak DD
mm y y. Ya'ni bu degani day, month, year degan holatda ishlaydi. Natijada biz mana formatdan Option format format demek hatalıydı yani çıkarıp vermeyecekti. Sebebi bu. Büyüydü. Bana funksiyonu uzunum işletirken partimizde bu numara verilmeyecekti. Çünkü formatını alakta uzgertiriş şu. Birinci funksiyonu işletip oturup yeni numara formatını uzgertiriş. Ben çünkü yoksa bir ikide ligi nüansları buladı, nüansları gitti bu aparatı koyduk. Tavsiye kılınadı. Şimdi mesela bunu onunla geçiriz. Beymal olmadığı kılıp yok siz hem mümkün. Özgün peçede zaten ya. Talep verildi. Bunu yoksa gen demek widgetler, bunu yoksa gen demek elementler bizde yükleyen çok halatlarda işletilerde. O lokalizasyon değil yaptı. İtibar verilsin. Yani lokalizasyon bu tıl meselesi. Ana joyda o'zda bor bo'lgan tillar ana qaysi tilda almashtiriladigan bo'lsa, kalendar ana shu chipda chiqaveradi. Endi bu hozir menimcha buni o'zbek tili yoki boshqasi yo'q bo'lishi tabiiy holat. Sababi mana ko'rib turibsiz, bunga o'sha 18 ichida mana ko'rib turibsiz, o'sha date bekitdi, Arabic falon substansi ulanish kerak va option ichida demak shuni regional degan xususiyati ana shu aytilgan qiymatga teng bo'lsa bemalol ishlab ketish mumkin bo'ladi. Hop, internetda ya qidirib o'zlari uchun kerakli holat topsalaring, buni nimalari bo'lishi kerak? Fayl Thank you.
mana bu narsalar o'zgaryapti xolos asosan. Close textda va hokazo va hokazo. Mana shular o'zgaradigan bo'lsa, bemalol siz zarurat bo'lsa buni perevodini o'zi qilib turib, kerakli holatda ishlab ketishingiz ham mumkin. O'zbekchasini o'zidan qilib ketsalar ham bo'laveradi. O'sha elementlarni perevod qilgan holatda, ular tarjima qilgan holatda qilib ishlatib amalga oshirish mumkin bo'ladi. Mana o'sha joyda mana lokalizatsiyani nimasi turibdi, script bilan ulash kerak. Qachon ulayapti? Hammasidan keyin ulanyapti. Demak, bizda date picker ru degan faylni o'zida yozishga harakat qildik. Bu ma'lumotni va date picker'da demak mana optionga mana shu xususiyatlarni beryapti. Yoki demak mana razi mana shu narsani berishga qilamiz. Date picker parametri teng guruh. Agar kutubxona to'g'ri holatda ishlagan bo'lsa, haligi tashlab olgan kutubxonamiz unda hech qanaqa muammo yo'q bo'lsa ishlashi kerak. Nimasi bor? Kodirovka masalalari bor. Ana ma'lumotlarda shu UTF-8 kodirovkalari va hokazolarida nima bo'lmoq belgilarda shuni joyini to'g'irlab qo'ysam, o'zgartirib qo'ysam, mana shu narsa chiqaveradi. Xuddi shunga o'xshagan mana kunlarni nomini 3 xil holat turibdi. Misol uchun bugun nima ekan? Juma bo'ladigan bo'lsa, demak, birorta tilni olib turib, zarurat bo'lganda ana shunaqa qilib perevodini qilib qo'yasiz. Hafta kuni mana ko'ryapti, yakshanbidan boshlangan holatda ko'ryapti. Mana shularni lokalizatsiyasini qilsak, mana u degan holatda ma'lumotlar bo'ladi. Bu date pickerda bitta imkoniyati hisoblanadi. Endi bu hali keng ommaviy hamma foydalanadigan narsa bo'lgani uchun nima qilinmaydi hali. O'z yozib o'tirmaysiz, tayyor narsangiz. Endi bundan tashqari mana shu uyni qator widgetlari bor, ana shu widgetlardan ham qisqacha holatda tanishib o'tamiz. Demak, birinchi widget akademik. Biz foydalangan Bootstrap'dan ham bu narsalar ishlatilgan. Biz Bootstrap'da shularni shunday yaratib ketganmiz. Endi bu elementlarni siz o'zingiz mustaqil holatda, demak, ishlatish imkoniyatini qo'lga kiritmoqdasiz. Demak, buni qanday qilib amalga oshiriladi? Akkordeonni ishlatish juda ham oddiy. Ishlash prinsipi uchun, demak, siz birinchidan HTML varianti hosil qilishingiz kerak. Misol uchun biz mana sayt qilyapmiz-da, saytni ichida bitta oddiygina bitta blog, bu blogimizni nomi masalan ma'lumot degan blog bo'lsin va mana shu ma'lumot degan blogni ichida H3 bilan sarlavhani berasiz. Masalan, rahbarda i buni orqasidan bitta div va yozuvlarni yozasiz. Mana shu narsani siz endi ketma-ket yozishingiz kerak. Masalan, rahbar dedingiz. Hop, endi xuddi shunga o'xshagan qanaqadir foto degan bo'limni qilyapsiz. Ichi lorining ustida turadi yozuv. Uchinchi holatda masalan qanaqadir aloqa degan element qildingiz. Saytni eng oddiy holatda ochsangiz, bu narsa mana oddiy 3-ta blokdan iborat xolos. Ana endi diqqat bilan qarab turamiz. Quyidagicha ishlamaydi o'xshaymi? Ya'ni UI ishga tushgan paytida, UI foydalanilayotgan paytda biz saytdagi o'sha anonim funksiyani ichida ma'lumot deb nomlangan blokni akkordeon deb nomlangan funksiya orqali chaqirishimiz kerak bo'ladi. Akkordeon degan funksiya orqali chaqirib qo'ysangiz bo'ldi. O'zi mana klasslarni qo'shib, mana sizga demak akkordeonni yaratib beradi. CSS'da ulaganimiz uchun shu narsa chiqadi. Bu qanday ishlaydi? Bu o'rtoqlar quyidagicha ishlaydi. Diqqat bilan qarab turamiz mana. Sayt kod qismini ko'rsatyapmiz. Mana UI yo'q bo'lsin.
Saytda mana body qismiga e'tibor qaratsalaring, mana body qismida ma'lumot, ma'lumot ichida mana blog, blog ichida yozuv holatda turibdi. Mana shu holat bo'yicha turibdi. Endi men mana shunga akkordion degan funksiyani ishlatdim. Funksiya ishga tushgandan keyin endi mana ko'rsatish mumkin. Buni ishlash prinsipi juda ham oddiy. Ya'ni o'zida mavjud bo'lgan klasslarni yo qo'shadi yo olib tashlaydi. Masalan mana div id ma'lumot uchun mana akkordion, akkordion widget va hokazo. Lekin keyingisi uchun akkordion mana header active. Masalan men hozir aloqani bitta bossam narigilardan o'zgarib turib klasslar bunga o'tib qolyapti. Hattoki mana instrumentariysi ham, ko'rinishi ham, logotiplari ham hamma narsasi endi buni demak mutaxassislar, dizaynerlar ishlab klasslarni bir-biriga o'xshab hamohang mos holatda chiqarib beruvchi ko'rinishlarda amalga oshirishgan. Bu keyingisi, keyingisida collapse degan narsa bo'lyapti. Ya'ni o'zini bossangiz ham ochadi. Buni demak ishlatish uchun mana collapsible degan xususiyati true, ya'ni akkordion funksiyasi chaqirilayotgan paytda funksiyani demak ichiga parametr sifatida collapsible degan xususiyati true sifatida berib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Buni demak collapsible true berish oldidan mana o'zini bossak kirmasdi. Endi agar demak ham yo'q. Collapsible qo'yganimizdan keyin mana collapsible qoladi. Ya'ni o'zini o'zida siz uni nima qilmaysiz? Ya'ni to'g'ilayos kerak bo'lsa, to'g'ilayos kerak. Chunki uni narsani bo'lingan narsada velosiped qaytadan ixtiro qilish kerak yo'q. Bor narsa ishlatadigan narsa, shuni ishlatish bilib olish kerak. Endi savol tug'ilib keldi. Biz jQuery nimaga o'rgandik? Nimaga o'rgandik? Ma'no narsalar uchunki. Ya'ni shuni asosi bilan tanishish uchun ishlatishda demak qanaqadir oddiy o'zgartirishlarni amalga oshirish uchun bu bunga o'xshagan narsalar ko'p deb beriladi. Faqat jQuery quruq o'zi bo'lmaydi. Xo'p, ikonkalar mana o'zgargan holati bo'sh maydonlar mana to'ldirib qo'yilgan holati va hokazo demak ko'rinishlari mavjud bo'ladi. Bu narsa bloglar uchun bunday narsalar ham bor, endi bularni keyinroq o'tamiz. Sortirovkasini o'zi uchun sortirovka qilib oladi. Sortaydi. Buni o'z tepada interaction ichida sortable degan xususiyati bor. Ana shu bilan birgalikda amalga oshirilishi kerak bo'ladi. jQuery qismi ham unchalik murakkab emas, faqat demak o'sha sortirovkani va hokazolarni ko'rsatib o'tiladi. Xo'p, endi shunga o'xshagan juda ham ko'plab mana pluginlar, juda ham ko'plab demak widgetlar bor. Ana shu widgetlardan demak foydalanib siz veb sahifangizni tashqi ko'rinishini, ishlashini o'zgartirib yaratishingiz mumkin bo'ladi. Mana buttonlar, buttonlar haqida endi men ko'rsatib o'tirmayman, juda ham oddiy mana. Ko'rsatsa mana shu narsa uchun button degan funksiya bor. Bu funksiya shularni tugma ko'rinishiga, ssilkani ham, boshqa narsani ham hammasini tugma ko'rinishiga o'tkazib qoladi. Checkbox radio degan xususiyatimiz, bu xususiyatimiz kerak mana tipda. Ya'ni bu narsa sizga checkbox hamda radio boxlarni tashqi ko'rinishini mutlaqo o'zgartirish uchun xizmat qiladi. Masalan, bizda radiolar, checkboxlar hammasi oddiy holatda ketadi xolos. Bitta tumanoq bo'ladi, yonida yozuv bo'ladi. A bularda esa mana input ishlatilsa, input ishlatilgandan keyin faqat bitta narsaki label bilan qaysi input qaysingaligini aytib o'tiladigan bo'lsa, misol uchun men input type radio qilyapmanda name id b nimasini qilyapman. Deylik ma'lumotlar o'chirib o'tirib. Hop, input type deylik oddiy o'sha radioni hosil qilyapmiz. Name masalan jins bo'lyapti. ID masalan jins 1 degan narsa bo'ladi. I yonida biz o'sha labelni for deb turib, masalan jins
bir ge mesela erkekdir demeye alışmışsınız mümkün bu arada. Keyin kelamiz. Ayol. Mana ikkalasi hozir nima bo'lgan? Label bittagi bo'ldi. Ya'ni biz mana so'zni tanlasak ham o'tiradigan holatda bo'lgan. Endi UI nima qilib beryapti? UI mana shu deylik web sahifada joylashayotgan endi bularni ajratib olishda inputdan foydalanyapmiz. Input uchun check box raja funksiyasini demak keltirib o'tyapti. Natijada mana Weber'de görünüşünü o'zgartirdi. Endi mana meni ko'rdingizlar, mana stillarni o'zgartirsangiz, bu stillar yordamida rang ro'yi boshqa narsani o'zgartirish mumkin. Tanlangani alohida ajrab ko'rsatib turish mumkin bo'ladi. Aktivligi mana UI state active degan klass yordamida qilinyapti. Mana klasslar ro'yxatini ko'rsak, qaysi klassda qaysi narsa qilinganligi mana UI state active ni mana backgroundni qalamchiligi uchun shu narsa chiqyapti. Misol uchun sizga nima kerak bo'lsa, deylik, qizil kerak bo'ladigan bo'lsa, sahifani demak o'sha UI ulangandan keyin style ochib turib, o'sha UI state active degan klassni background color degan xususiyatida, masalan, o'sha orange deb berib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Ya border colorlarni ham to'g'rilashingiz kerak, ma'nolarni ham to'g'rilashingiz kerak. Asosiysi mana shu stillarni o'zgartirib ketishingiz kerak. O'zini standartni ham endi albatta qilinayotgan paytda hamma taraf hisobga olib, ranglarni bir-biriga chiqishini hisobga olib turib, bemalol qilingan holatlar hisoblanadi. Mana ikonkasiz holati mana bunday tanlab olaveradi. Bu ham udobno variant. Product selector berilyapti mana. Har xil xususiyatlarni tanlab i radio group qo'yilyapti. Bitta grupp ro'yxatiga olib, uchovini ham bittasini tanlab. Bu ham nima dizaynerda bir sahifani foydalanuvchi interfeysini yaratayotgan odam uchun ancha qulay xususiyatlardan biri hisoblanadi. Mana shu demak widgetlar bilan demak bugungi darsimizda siz asosan tanishib chiqishimiz, hamma widgetni demak ishlatish, ular bilan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Control group. Bu endi yagona tipli tizim boshqarishga mo'ljallangan bunda bir alohida to'xtalib o'tsam shart emas, o'zi bemalol ishlatishimiz mumkin. Epigrafga ko'rdik, dialog oynalari. Demak, mana dialog oynalari ham mana shu ko'rinishda amalga oshiriladi. Dialog oynalarini demak yaratishda mana oddiy bitta blokni hosil qilinsa, mana shu blokka nisbatan ishlatilishi kerak. Misol tariqasida biz keltirib o'tsak, DYG masalan. Blok, unga qisqacha title qo'yib qo'yilyapti, my blog degan. Bu blok ichida Lorenzum bor. Sahifani ishga tushirsak, sahifada mana oddiy shu bloklar ko'rinishda bo'ladi. Endi biz bundan kelib chiqqan holda veb sahifada o'sha eng oddiy ko'rinishdagi, demak, blokni dialog funksiyasi. Nende mi ishga tushirib ko'rsak, mana shu bizdagi blok dialog oynasi ko'rinishida paydo bo'lib qoladi. Buni bemalol harakatlantirib yurish mumkin, ishlatish mumkin, berkitish mumkin bo'ladi. Biz endi bu ishlarni masalan yana ham bir optimallashtiramiz degan bo'lsak, bitta button qo'yib turib, bu buttonning ID'si masalan B2, B20 deb turib, buni mana show deymiz. Function bo'lgan paytda sahifadagi blokni deb qilib qayd qo'yamiz boshida berkitib va veb sahifadagi B20 klik bo'lganda ishlovchi funksiyada demak blokda dialog qilinsin. Bir orqasidan masalan show qilinsin 1.5 mingda deb yozib qo'yamiz.
Nəticədə mən o blok turadı, şovudu bozsak, tutmayacaq diyalog oynayan satı burada. Bu hazır diyalog bugün de sırada şov yemişi deyken de. Baskanımızda mı anlatıyorum? Elim etti bana kursa alayım. Animation singen bölümü geliyor kursuzdan. Open diyalog kursuz bana aç veriyor. Ve bana kursuzma da diyalog içine bana after open. Yani bize hazır gençlerimizi örneğe bir vasıta bana çok hususiyetlerdi böyle koyacağız. Ki bana primer function geçti bana. Demek function geçti de bizi yazı yaptık. Bu şey web sahifadaki tutup tayyor bugün blog'ni dialog funksiyası da demek auto open false mana ko'rsatsiz parametrlar beriyat ya'ni avtomatik ochilmasin show bo'lganda demak blink degan widget blink degan animatsiya 1 sekundda bajaradi hide bo'lganda esa demak qanaqadir chipdagi animatsiya bajarilishi kerak bo'ladi va 1-2 klik bo'lganda mana shu dialogda demak open degan parametr yordamida demak shu turib qo'yilyapti va mana shu funksiyasi o'sha aytilgan element hosil qiladi tarqalishi ham demak aytilgan stilda tarqaladi bu nimalarimiz o'zini demak o'sha effektlar UID effektlar ro'yxati bor mana nomlari keltirilgan highlight run effect va scale shayga qimmatlatish masalan bularni o'z xohlagancha yozaverasiz masalan tayyor bo'layotgan paytda sheyk bo'lsin explode hozir manga ko'rdik tarqab ketadi transfer transfer deyapmiz ko'rinish holati mana sheyk bo'lib ko'rinadi bekitilish holatida transfer bunga mos kelmas ekan u joyini almashtirayotgan holat draw balansda shulardan demak o'zingiz mos ko'rinishlarni tanlab bemalol mana shu UIdan foydalanib bir sahifani ishga tushirishingiz ishlatishingiz mumkin bo'ladi saytda demak o'sha interactionslarini ham imkoniyatlarini ham demak kengaytirib berishga mo'ljallangan maxsus utilitlar hisoblanadi hozir endi hammamiz mana shu UIni ko'rib demak UIni o'rnatamiz va o'rnatishdan keyin o'sha hozirgi demak ko'rinishdagi quyidagicha demak kichkinagina stilda elementni amalga oshirishdan kerak bo'ladi bu elementimiz shundan iboratki mana bu joyga o'sha necha bahoga yopmoqchisiz degan narsa qilasizlar 5 4 3 2 ni nimasiz qilasiz chekbox qilasizlarda radio qilasizlarda ichidagi tumalaqchasini qilmaysizlar 5 4 3 2 degan ko'rinishda demak amalga oshirib ketishdan kerak bo'ladi yoniga bitta demak button okeyni hosil qilamiz mana shular tanlab okeyni bosgan paytida dialog oynasini ichida nima paydo bo'lishi kerak yozuv paydo bo'lishi kerak hozircha loring shuni ko'rsatib turamiz keyinchalik mana bu yozuvni 5 4 3 2 dan qaysi birini tanlaganiga qarab turib chiqadigan qilish kerak Gate format göre en doğduğunu görürsün. Bu beni bizde bana yine bitti. Yaxşı imkaniyat görürsün. Autocomplete diyen nasıl var? Autocomplete takta az yine dostlar usanız. Bu şuna kanarsa ki bazen şu yazıyorken payetinde mesela G harfini yazsa bana çünkü mod bugün variantlarda top etki mucizelenen element sopunlar. Mesela
Bu autocomplete, azizlar bilamiz, hamma mashhur tizimlarda ishlaydi. Buni foydalanish tartibi quyidagicha amalga oshiriladi. Ya'ni uni ishlatish uchun biz oddiy holat bo'yicha quyidagi tartibda amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz mana function o'qiyamiz. Endi bu autocomplete ishlatish uchun siz albatta o'sha ma'lumotlarni to'plamini berishingiz kerak. Ya'ni qaysi ma'lumotni ichidan bu narsa qidiradi degan savolga javob bo'lishi shart. Demak, uni ishlash tartibi qanday amalga oshiriladi? Demak, funksiyani ichida biz bitta oddiy holatda massiv e'lon qilib turib, masalan, biz guruhlar degan bitta massiv e'lon qilyapmiz. Guruhlar haqida ma'lumot beruvchi va mana shu guruhlarni endi birma-bir yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 610 16 oddiy holatda mana shu tartibli guruhlar ro'yxatini yozdik. Buni demak biz bitta o'zgaruvchiga olamiz va o'zgaruvchiga olganimizdan keyin qiladigan ishimiz shundan iborat bo'ladiki, blokda o'ziga yarasha o'sha test degan blogimiz bo'lsa, shu test degan blogimiz ichida oddiygina demak input hosil qilamiz. Input type text hosil qilamiz. Name masalan o'sha G bo'ladi. ID, masalan, guruh degan, demak, ID'ni beryapmiz. Bu ID'ni berganimizdan keyin biz web sahifada ana shu guruh uchun autocomplete degan demak funksiyani ishga tushiramiz. Va bu funksiyani ishga tushirilayotgan paytda asosiy kerak bo'lgan narsa shundan iboratki, bu source degan demak xususiyatini qayerdan olishi kerak. Mana shu savolga demak javob berib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu demak savolga javob berib qo'yganimizdan keyin biz mana joyda guruhlar ro'yxati bilan ishlaymiz degan bo'lsak, yozishimiz avtomatik holatda chiqib ketaveradi. To'g'ri, select bor, lekin selectga masalan 30-ta 40-ta narsani ichidan tanlashga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, bu narsa sal noqulayroq bo'ladi. Odamlarga o'zi partskasini berish maqsadida yoki bo'lmasa ba'zida bor bo'lgan ma'lumotlarni chiqaruvchi holatlarda, demak, bu hozirgi aytayotganimiz ko'p o'rinlarda, demak, qo'llaniladi. Buning uchun, demak, men endi hozir massivni mana uchun beryapman. Kelajakda keyinchalik bu massivni biz ma'lumotlar bazasidan olib, boshqa texnologiyalardan olib, demak, ishlatishimiz mumkin. Asosiy, demak, bor bo'lgan ma'lumotlardan bizga ana shu tanlangan paytda qator imkoniyatlarni hosil qilib beradi. Yo'q bo'ladigan bo'lsa mana indamaydi. Mana terishimiz bilan mana shunga mos bo'lgan ma'lumotlarni berib ketish mumkin bo'ladi. Misollarni endi o'zlarining ko'p chiqasizlar, vaqtimiz yetmay qoladi. Misollari demak o'ziga yarasha o'sha har xil demak tipda foydalanuvchi demak holatlar berilgan. Ya'ni bu yerda o'sha ammo belgilarni bir-biriga olib ketish, masalan, journey, john bo'ladigan bo'lsa, mana o belgisini olsangiz ham, o olsangiz ham olib ketadigan har misol bor, endi sal murakkab, ali harflarni almashtiradigan va hokazo. Kategoriyalar bilan birgalikda chiqarib berish, masalan, men A bilan qidirsam, mana products ichidan bular bor, people ichida bular bor. Buni tartibi ham ko'rishingiz mumkin. Datani shu ko'rinish bo'yicha berilyapti. Ya'ni datani berilayotganda labelini va kategoriyasini alohida har bittasini berib qo'yadi. Bu narsa juda noqulayroq bo'lishi mumkin. Combo box varianti bor. Bu kerakli xususiyatlardan bittasi. Yoqsa ham mana chiqaveryapti. Bemalol variantlardan ham uni ham tanlab olish mumkin bo'ladi. Qaysi birini tanlagan edi deb o'tmoqchi. Ko'rsatib berish mumkin bo'lyapti. Shu va hokazo. Hammasini endi ekzemplar bor, albatta endi qator jQuery'da nimalarni ishlatishyapti, ularni ko'rib turasizlar. Xo'p, widgetlar bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, progress bar. Progress bar, demak, o'sha holatni belgilab turuvchi
Nima bu UI ancha oldin chiqqan o'rtoqlar. Undan keyin masalan progress bar degan tegan chiqqan. Buni hozir masalan aynan UI ni progress barni ishlatmasligingiz mumkin, lekin buni yana bir asosiy yutuqlardan bittasiki, u hamma browserda ishlaydi. Masalan progress bar deylik Chrome'da nechidir versiyasidan keyin ishlaydigan bo'lsa, JavaScriptda qilingan progress bar ancha balandroq, tezroq ishlaydi. Select menu ham tanlanishga mo'ljallangan menyu hisoblanadi. Mana speed select menyu, balance select menyu, oddiy demoqchi selectlarda ko'rinishini, stilini, sal demak o'zgartirib berishga mo'ljallangan maxsus demak widgetlar hisoblanadi. Slider, demak slider bu o'sha qiymatni belgilashga mo'ljallangan parametr. Biz buniga yana qaytaramiz, range degan nimamiz chiqqan. Type'imiz keyin chiqqan uydan range ishlamay qolganda, demak siz shu slider'dan ishlatishingiz mumkin bo'lmoqda. Spinner mana narsa. Qiymatdagi oshiruvchi input type nima qilsa chiqaveradi bu narsa. Number qiladigan bo'lsa avtomatik chiqaveradi. Tab buni men adashmasam bu tarafda ko'rganmiz hammamiz. Bu tarafda ana shu nav tab qo'yuvchi tayyor o'tuvchi menyu ko'rinishida demak namoyon bo'ladi va oxirgi demak tool tiplar. Tool tiplar ham o'rtoqlar o'sha nima praktikasiga hamma narsaga demak qo'llanish mumkin bo'lgan xususiyatlar hisoblanadi. Mana shunga o'xshagan tarzda demak biz jQuery UI'ni widgetlardan foydalanishimiz va mana shu widgetlarni to'laligicha demak ishlatib, sayt ko'rinishida, stillarda, har xil demak holatlarda mustaqil demak bajarish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Endi effektlarni ko'rib qo'yasizlar, effektlari juda ham oddiy. Klass qo'shish masalasi. Biz bularni juda ko'rdik, ko'rganmiz. Mana stillar, height, show, switch, toggle, toggle class. Masalan bir marta bosib nima bo'ladi, faqat uni effekt bilan highlight bilan belgilab va hokazo holatda har xil nima widgetlar chiqadi. Ana shu widgetlardan to'liq foydalangan holda biz jQuery UI'dan jQuery o'zidan foydalanib yaxshi chiroyli ko'rinishda saytni interfeysini, tizimni interfeysini hosil qilish imkoniyatlarini qo'lga kiritamiz. Kimda qanaqa savol bor? Xo'p, sizlarga endi uyga qaytsa bo'ladi, ana shu widget va effektlarni to'liq ko'rib chiqasiz yana bir marta. Har bitta elementni alohidadan ishlatgan holda ko'rib yaratib chiqasiz va shu o'rgangan narsalaringiz asosida kichkinagina sayt qilamizda, bu saytimiz ichida quyidagicha narsa bo'lishi kerak. Demak, saytni mana chap tarafida hali akkordeon tursin. Akkordeonda menyu bo'lsin ustalik. Birinchisini chekirsangiz 3ta menyu, keyingisini chekirsangiz 3ta menyu va hokazo bo'lsin. Ikkinchi, mana shuni yonida nima nav tabs joylashsin. Bu ham demak 3ta blokdan iborat bo'lsin, nav tabs va hokazo holatlar bo'yicha demak ma'lumotlar keltirilsin. Keyingi masala, mana hozir qilgan ishimiz radio grupda demak 3ta demak element tanlanadi. Bu 3ta element misol uchun shaharlar tanlansin. Sizlarning vazifalaringiz shu shaharlarni tanlanishi ham boshqacha bo'lsin. Tanlangandan keyin OK tugmasini bossangiz, misol uchun bizda London, Paris, Madrid tursa, Madrid tanlab OK ni bossam, chiqqan dialog oynasida Madrid turadi. Buni tanlab demak o'qadigan bo'lsam, Londonni tanlab, unda demak Londonni rasmiy chiqsin. Ana shunga o'xshagan holatda chiqadigan ko'rinishlarni yaratishimiz kerak bo'ladi. Bu narsa demak bizga uy vazifasi sifatida kerak. Keyingi seshanba kuniga demak bularni bajarib qo'yamiz.